Bazıda okuyucularımız telefon kılıp müracaat kılışadı. Menge self study'ye maslahat vereyim deyişadı. Self study'ye maslahat bu 10 dakikada beriladigan narsa emas. Bu ingliz tili o'ziga yarasha bu bir ilim. İlimni unaqanga yengil qabul qilish kerak emas. Sababiki birda bizdagi 77 ta dars 154 soat bo'ladi. Ana shu 154 soat maslahatdan iborat faqat. Nima demoqchiman bu bilan? Agar maslahat beradigan bo'lsam 6 oy mobaynida o'sha odamga dars o'tishim kerak. Ana shu dars o'tishimizni o'zi maslahat. 2 soat mobaynida o'quvchiga biz faqat va faqat maslahat beramiz. Darsni qanday qilish kerakligi, uyda qanday tayyorlanish kerakligi, uyga vazifalarni qanday bajarish kerakligi, inshoni qanday yozish kerakligi, readingda qanday qilib o'qib, qanday tarjima qilish kerakligi va hokazo bu faqat maslahat. Va 154 soatdan iborat bu maslahatimiz. Mana shu 6 oyga, ya'ni supersonik degan darsimizni tashkil qiladigan 6 oyga borib taqaladi. Shuning uchun 10 daqiqada bir o'quvchiga maslahat berib, self study, ya'ni o'zi mustaqil o'qish uchun maslahat berish u iloji yo'q narsa. Yana shuni xohlardimki, hamma narsaga topilgan mablag' ilmga kelganda topilmay qoladi. Ba'zi o'quvchilar aytadi, otamning pulini o'qishga sarflamoqchi emasman deydi. Vaholanki otaning puli yoki onaning puli o'qishdan boshqa qancha kerakmas narsalarga sarflanayotgan bir vaqtda o'quvchi aynan shu joyga kelganda, ilmga kelganda birdaniga sarflagisi kelmay qoladi. Yebichardan, qo'lidagi telefonidan, ustidagi kiyimidan hech qanaqangi tejash yo'q. Masalan, qo'lidagi ana shu ota-onamning pulini tejamoqchiman o'qishdan deydigan o'quvchilarimizni qo'lidagi telefoniga qarasak, 1200 dollarlik iPhone'lar masalan. Lekin bizda o'qishimizga nara borsa 700 dollar ketadi. 6 oyda 700 dollarga bir katta bir ilmni olyapti. U o'quvchi kelajakda kamida mendaqa ingliz tili ustoz bo'lishi mumkin. Mana shu bilim bilan kamida. Bo'lmasa undan ham yuqoriroq natijalarga erishishi mumkin. Shuning uchun maslahatimiz bo'lardiki, ilmga kelganda birdaniga tejamkorlik hissimiz, tuyg'umiz paydo bo'lmasin. Chunki har bir narsani o'zini professionalidan, o'zini soha vakilidan olib, ya'ni ustozni orqasidan ergashib, ilmni o'rganish u o'zgacha bo'ladi va u bir umrga o'zida bir iz qoldiradigan narsa bo'ladi.